Barcha yasalarga qadrli boks muxlislari, sizlar bilan Zarb loyihasi hamkasbi Yunor Fahmedov. Video boshlamasdan va sizlardan like bosishingizni iltimos qilgan bo'lardim, chunki men ushbu videoda sizlarga Elnur Abrayevning raqibi kim ekanligini aytib o'taman. Demak, Elnur Abrayevning raqibi kubalik Manuel Correa bo'ladigan bo'ldi. Manuel Correa boks reytingida 300-o'rindan biroz pastroq joylashgan. Lekin rekordi 11 ta jang, 11 ta g'alaba, 7 ta nokaut bilan. Eslatib o'taman, Elnur Abdurayev bu ko'rsatkich 8 ta jang, barchasi g'alaba va 7 tasi muddatdan avval. Jang kechasi 59 kg vazn toifasida bo'lib o'tishi rejalashtirilgan jang. Shuningdek, xabaringiz bo'lsa kerak, Elnur Abdurayev boks reytingida yaxshigina o'ringa ega. Mana bu yerda rasm qo'yib qo'yaman. Biz kelayotgan jangda ham yurtimizga omad tilab qolamiz va nokautli g'alaba kutib qolamiz. Katta ehtimol bilan biz uchun, o'zbek boks muxlislari uchun ushbu jangda Elnur Abdurayev favorit, ammo Elnur Abdurayevni tan olishimiz kerak, raqibi yaxshigina kuchli. Shuningdek, bir narsani aytib o'tishimiz kerak, o'sha jang oqshomida shuningdek Shayxram G'iyosov ham jang o'tkazishini sizlarning xabaringiz bor. Bu ma'lumotni sizlarga aytib o'tgan edim. Ma'lumotlarga qaraganda Shayxram G'iyosov ushbu jang 66 kg vazn toifasida IBF ning Shimoliy Amerika kamari uchun jang qilishi rejalashtirilmoqda. Avvalgi videolarda WBO International kamari uchun jang qiladi deb aytib o'tgan edim. Xatomni to'g'rilab ketyapman. Qadrli boks muxlislari, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotim shulardan iborat edi. Videoga like bosishingizni unutmang. Sizlar bilan Zarb loyihasi hamkasbi Yunor Fahmedov bo'ldi. Ko'rishguncha.